Foyda qilmasam ham maylidim o'qishda. Menga farqi yo'q hozir. Tushgacha kunduz foyda qilishni qizig'i yo'q menga. Bizda любойdan arzon qilib beraman. 1000 dollar pulim bor, 1200, 1500 dollar pulim bor deydiganlarga ham mashin qilib beraman. Qilib beraman. Faqat to'lashdan qiynalmasalar, meni so'kmasalar qilib beraman. Mana tradingga eski tushkunlarni ham olaman debman-ku. Kraskasi bor, masalan, men oldin yegan, oqidan yeganlarni ham olaman. Biz tiqmaymiz. Bank. Bosh to'lovga pulingiz yetsa, oling. Agar imkoniyatingiz yetmasa, umuman kredit olmang. Umuman olmasinlar kredit. Kredit yaxshi narsa. Aqli yetmasa umuman demoqchi. Kredit umuman yaxshi narsa emas. Shukr. Noshukr. Sizga bitta savol beraman. Hayotingiz yaxshimi? Allohga shukr, yaxshi ishlayapsizmi? Ishlayapman. Biroyga nechta pul topasiz? Mujikchaga. Mujikcha 8000. Ochig'ini ayting, hal qarab turdi. 5000 atrofida yo 4000 atrofida. Agar mehnat bilan boy bo'lganda eshak millioner bo'lardi. Mehnat bilan odam boy bo'lmaydi hech qachon. Mehnat bilan 700 oylik to'lovi so'moyimizda, valyutimizda 384 dollar. 20000 dollarga 9000 dollar 5 yilga qo'shib beradi. Endi bundayda so'moyimizda zo'r tarafi bor. Boshida pulim kam degan akalarimizga maza. Lekin oylik to'lovi chaqib oladi. Gapiring, gapingiz bormi? 15 yarimdan olaman. 15 yarimdan sotaman. Siz nimadan foyda qilasiz? Men nafas olganman. Shiqirdashiga qiziqaman. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Premier Auto City'ga kelganman do'stlar. To'g'risi valyutni kurs mandan boshqasida yo'q deb karillagan ekanmiz, oldiga kelganmiz. Ko'ramiz. Yo'qmi? Bormi? Mandan boshqasi bersa 100% bitta jentra podarka dedi. Jentra podarka. Shunaqa. Javob, assalomu alaykum. Aka gapimga javob. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bizni kuzatib turgan obunachilar, Premier Auto City har doim oldinda bo'lgan, boshlang'ich to'lovlari bilan ham, oylik to'lovlari bilan ham, kredit summalari bilan, qarzlari bilan ham eng arzoni bizda bo'lgan. Hozirgi kunda Toshkent shahar va Toshkent viloyatidagi yurtdoshlarimizga valyutni avto kreditni faqat Premier Auto City'dan xarid qilishlari mumkin. Oylik, ya'ni dohodlari, misol. Hech qanaqa oylik shart kerak emas, bitta pasporti bo'lsa bo'ldi. Yillik stavkasi qanaqa? Yillik stavkasi sumovoyimizniki 27.99%, valyutimizniki 15%. 15% bilan realmi? Real normal emas ekan. Hozir men misol uchun borib topsam-u bitta jentrani realmi aka? Hech kimda yo'q debman sizga. Hech kimda aql yetmaydi. Aql yetganda O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha aql yetganda mendan oldin chiqarardilar. Ha. Mendan chiqarayotgani yo'q hozir hech kimda javob. Men nima uchun jentra podarka qilaman? Meni xohlasangiz avtoolamda Azizxon degan bola bor ekan. U bola ham kelib qoladi hozir. So'rasangiz, mendan arzoni o'tib reklamalar qo'yganimni o'zi ustida guvoh bo'lib, sotganimda ham, olganlarda ham klientlar bilan suhbatlashib, o'zi birinchi bizni podarka qilgan bola Azizxon avtoolam bo'ladi, ukamiz bo'ladi. Ha, negativchilar yozganlar bo'lganda, premyerdan bu nima aldanib olmaymizmi? Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, aka-ukalar, premyerdan arzoni yo'q, javob gapimga. Bizni call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilib, bemalol tushib, 55 kodi bilan 510-0909, 33 kodi bilan 203-99-99 va 33 kodi bilan 204-99-99 raqamlarimizga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Men bugun sizga o'sha valyuta hech kimda yo'q degan sababi 2 kun 3 kun vaqt ketib turibdi, lekin oylik to'lovlari nisbatan sumovoyga qaraganda 2 barobar kamdi. Aka, yana bitta narsa-da, meni odatim bo'yicha nimadir borgan joyimda bonus qilib berish kerak. Qilib bering obunachilarimga. Obunachilaringizga, kelganlarga, xo'p, mendan podarka realni, mendan podarka shu UzDrive'dan keldim desa, mayli 10 ta demayman, 20 ta demayman, 30 ta benzin shunday podarka. 30 ta benzin. Viloyatdan kelganlarga gostinitsa har doim tekin. Zavtrak, obed, ujin oshxonamiz ochilgan. Bir paytlar va'da bergandim yurtdoshlarimizga, bizada bo'ladi deb. Zavtrak, obed, ujin podarka, VIP yebichari, gostinitsalar ham bizning hisobimizda. Undan tashqari ketishda 30 ta benzin ham mendan podarka. Shoshilib olinglar do'stlar, videoni boshladik. Boshladik. Bonuslar kerak bo'lsa, bonuslarni bomba qilib beraveraman. Prosta bir xillar bonus, bonus berdingiz, bonus baribir mashinada ichiga uradilar. To'g'risi. 30 ta benzin mendan shuni sovg'a. Bo'pti, xatiyabir 10 tasiga. Aka, qo'l tashing 10 tasiga. Xatiyabir ko'pik, ko'prik. Ko'prik 10 ta emas, 20 ta qilib beraman. To'g'ri. O, mendan ham dangal ekansiz, aka. Muzikcha gapiraman, chunki borku, dengizdan bir tomchi suv qamaysa hech narsa bilmaydi. Gap yo'q. Eshitlang-da, obunachilarim maza qilsin.
Xalq mazza qilsin. Bizni kuzatib turgan obunachilar Rossiyadan, chet eldan kuzatib turganlar faqat like bosib, chiroyli kommentariya qoldirsin. Shuni o'zi yetadi. Do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, mana bugun Premier Aft City'dagi yangiliklarimizni sizlar bilan bo'lishamiz. Bugungi kunda 10-chi mana iyul holatiga ko'ra 2024-yilda sizlarga mashinalar narxlari, boshlang'ich to'lovlari, oylik to'lovlari haqida sizlarga ma'lumot beraman. Mazza qilinglar, kayf qilinglar. Faqat yomon niyatim yo'q hech kimga, faqat mazza qilsin. Imkoniyati yetmaganlar kreditga mashina olmanglar. Ilojlaring yetsa. Agar xohlasalaring, majbur bo'lsalaring, zarur bo'lsalaring, faqat Premier Aft City'dan olinglar, boshqa joydan olmanglar. Boshqa joydan ham xohlasalaring olinglar, mendan arzon bo'lsa olinglar. Boshqa joyga qilib bera olmaydi demoqchisiz. Boshqa joyga qilib bera olmaydi. Qilib beradi. Sumovoy hamma joyda bor. Valyuta hech qayerda yo'q. Sizlarga aytganimda akalar, mana kelinglar. Mana hozir sizlarga mashinalar narxlari bilan tanishtir. Mana trekerdan boshlaymiz. Trekerdan. Xo'p, trekerimiz. Xo'p. Hamma mashina ko'tarib. Aka, suvakka qadab ayting mana obunachilarimga. Mana sizni obunachilaringizga aytaman. Treker avtomashinamizni 2023-yil ishlab chiqarilgan Premier yangi 5 probek, 5 probek trekerimizni. Xo'p, qorasini boshlang'ich 6600 dollar bilan qilib beraman. Boshqa 6600 beradi. Toshkent shahar va Toshkent viloyatidagi yurtdoshlarimizga. Valyutnimiz. Aytib o'taman. Bitta pasport bilan keladi. Iloji bo'lsa kelishdan oldin call centerlarimizga bog'lanib telefon qiladi. Call centerga bog'lanib bizani, xo'p, pasport tashlab berib tekshiradi. Toza, yaxshi kelvering desa kim keladi? Ya'ni taqiq bo'lmasa, dokument yaxshi bo'lsa keladi. Ha, bir manda ham bo'lgandi, bankka borganidan bankdan sirasi qaytargan edi. Taqiqim boraga uka senga bermaymiz. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Ana shu pasportini bizga tashlasa, davr olgandan keyin kelib bemalol ishini qilsa bo'ladi. Gap yo'q. Qancha bo'ladi? Endi qarang. Mana bu trekerimizni, trekerimizni boshlang'ich. Ye, azxon, azxon, assalomu alaykum. Kecha kech qoldim. Yo'q, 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 sizni kech. Qoni qaynagan bola. Siz kech kelmadingiz, bir ertasi kelib qoldi. Oke, kechagimda katta ketdingiz. Assalom. Dollar avtokreditni mendan arzoni yo'q dedingiz-ku. Hech qayerda yo'q. Hech qayerda yo'q. Xullas, sizdan arzoni bo'lsa, lisanni bazarga qo'yaverasiz. Lisan bo'lib ketaversinlar. Ham mendan arzoni bo'lsa, ham valyutnini menga o'xshab qilib bersa, men lisanni berib olaman. Lisanni berib olasiz. Jentra emas, lisan beraman, biladimi? Muhtaraka bilan gaplashinglar, xabarlar. Siz nima bazarga qilasiz? Men aytdim-ku, trek. Trek bazarga qilasizmi? Xullas, aka endi yo'q hech qayerda. Asxon Toshkent shahar va Toshkent viloyatiga bitta Premier Aft City beryapti. Bitta Premier Aft City. Bitta. Faqat Premierda bo'ladi, boshqada bo'lmaydi. Bunday. Xullas, sizlar syomkalaringizni buzmang. Aka, bir boshdan tushuntirib berasiz. Boshlaymiz. Mana kakras bosh anaqa tushuntirgan joyimizga to'g'ri kelib qoldingiz. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatib turganlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, Rossiyadan kuzatayotganlar bor bizani. Xo'p, men nima deb qolaman? Mashinalarimizni narx-navosi, boshlang'ich to'lov, oylik to'lovlar bilan tanishtiraman Asxon. Kayf qiling o'zingiz bitta. Aka, qarang, bitta savol. Sizda avtomobil narxlari bozor bo'yicha sotiladimi yoki bozorda qimmatroq sotasizmi? Endi qarang. Mana shuni aytmoqchi edim men. Mana men bir gap aytaman. Meni mashinalarimni naqdga olaman deganlar bozordan ola olmaydi unaqa narxga. Javob gapimga. Bozordan ham arzon qilib berasizmi? Bozordan qidirsinlar. Mana men viloyatda aytmayman Asxon. Toshkent shahar bo'yicha mana shu jentra nech pul desin? Bozorda shunaqa beryapti desin, men o'shundan arzoniga beraman. Aka bozorda 15 ming beryapti desin, 14900 beraman. Agar bozorda 15,5 bo'lsa, 15400 beraman. Gapimga gap, javob. Bozordan 100 dollar arzon. Bozordan 100 dollar arzoniga beraman. Yana nima? Notariusga yugurib yurmaydi, salonda o'zidan notarius. Xullas, do'stlar, ortiqcha yugur-yugur bo'lmaydi. Oshxonadan VIP, zavtirga obed ujini ham VIP. VIP. Bepul. Nech kunda ishlari bitayapti? Agar naqdga olaman desa 1 soatda bitirib beraman. Agar kreditga olaman desalar, sumovoyimizni 5 soatda chiqaraman, valyutnimizni 2-3 kunda qilib beraman, zato farqini olib tushuntiraman. Chunchida gazingizda yevib chiqib, hammasini qilib beraman, qilib beraman. Toshkent shahar va Toshkent viloyatiga valyutni avto kreditim ishlaydi. Xullas, o'tib ketdi jentra podarka deydigan paytda. Xullas, Premier Auto City'dan arzonini oladigan inson uchun Lisan Litukus podarka bo'ladi. Javob. Qila olmaydi hech kim. Javob. Gapimga javob. Bundan arzon yo'q. Bir gap aytaymi? Ha, mushukcha gap. Hop. Mendan arzonni aytmayman, yana bitta narsa aytaman. Valyutni qilib bersin. Hop. Duxi yetgan borlar, valyutini qilib bersin gapirsin. Nimaga boshqa avtokreditchilik qila olmaydi? Qila olmaydi, chunki meni dagovorim bor. Dagovorim bor. Kelishuvim bor meni. Siz ularni alisini sotib olgansiz. Men bitta o'zimga olganman. Lekin bir narsani to'g'ri qabul qilishingiz kerak.
Toshkent shaharda mashinani narxi qimmat. Aka boshqa ta qaytarib yuboring, sababi meni joyim to'lib qoldi. Yo'q, muammo yo'q, muammo yo'q. Qarang, bizlarda mashinani tan narxi viloyatga qarab aytmaymiz, Toshkent shaharda aytamiz. O'zi viloyat bilan shahar o'rtasida katta farq yo'q. Aha. O'zi bo'lsa 100 dollar, 200 dollar arzonroq bo'lishi mumkin viloyatda. Lekin shahardan olaman deganlar bizda любойdan arzon qilib beraman. Xo'p, masalan mana shu trekkerni 19.5 mingga naqdga beraman. Aha. Agar 19 mingga topsa 18900 ga berib yuboraman. Toshkent shahar bo'yicha. Ha. Toshkent shahar Sergeli mashin bozoridagi mashinalar narxi bilan solishtirganda mendan arzoni yo'q. Bozordan 100 dollar kamiga beraman. Ke, masalan 1000 km, 1.5 km yurgan. Ul bir xil 5 probek deb o'ylaydi. 5 probek. Yo'q, 5 probek bor-ku. 500 km yurgan, 300 km ga yurganlarni 5 probek deyiladi. Yo'q, ular ham mana 100 ta 200 ta arzon bo'ladi. Yili qanaqa ekan? 0, 0 mana ular probek. Savol beraman. Ha. Hozir mana Tracker avtomashinasi 19 ming dollar deb hisoblaylik. Mhm. Dollarda hisoblasangiz 5 yilga nech pul chiqadi? Mana tushuntirib beraman. Boshlang'ich 6600 dollar beradi. Oylik to'lov 384 dollardan 5 yilga. Bu dollarda hisoblanadi. Dollarda. Oylik to'lov 380 dollardan 5 yilga to'laydi. 5 yilga 384 dollar dollarligimizda. Boshiga 6600. So'm oydingiz. So'm oyga 5 ming dollar berasiz. O'zbekiston bo'yicha kilo ketaradilar. Oyiga 7700 so'mdan. So'm oy qimmat ekan-da. Men nima deyapman? 2 barobar arzon. 2 barobar arzon. Boshlang'ich 5 ming berasiz bunga, oyiga 7 million 700 mingdan 5 yil berasiz. Ham oyligi nima? Vigitni uchargan-da. Ha, 7 million 700 oylik to'lovi sumovoyimizda, valyutimizda 384 dollar. 5 yilga. Lekin boshlang'ich 5 ming beradilar, O'zbekiston bo'yicha bitiradi. Sumovoyimizni butun respublika bo'yicha beramiz. Va. 5 ming bo'lsa bo'ldi, bronza pul kerak boshqa. Nomer, oformление, nomer texpasport, zapret, hamma xarajat ichida shuni. Viloyat nomeri ham ichida, hamma narsa ichida. Nomerlarigacha. Hamma narsa. 5 ming beradilar bo'ldi. Pasport to'p kelsa bo'ldi ekan. Bo'ldi. Tamomlandi albatta. Ota 12 ta viloyatga beryapti-mi, aka? Ishonasizmi? Yeah. Yana bitta farq tushuntirsangiz, ya'ni hozir mana shu mashinani misolida, misol uchun aytaylik, umumiy 4 yilgami, 5 yilga olaymiz. Mana hisobni beraman. Xo'p, 23 ming dollarga 6600 ni qo'shsangiz qancha bo'ladi? 29600 bo'ladimi? 29600 ga tushar ekan 5 yilga. 5 yilga. Mana endi qarang. 19.5 ming, 20 ming mashina narxi desak, 20 ming dollarga 9 ming dollar 5 yilga qo'shib berasiz. Boshqa to'lov. Bu degani yiliga 2000 dan bo'layaptimi? 2200 dollardan. Yiliga 2200 dollar qo'shib berasiz mana trekkerga. Bu degani oyiga 190 180 190 dollardan qo'shib berasiz degan. O'xtam aka, agar 1 yilda yo'q bo'lsa nima bo'ladi? 1 yilda yo'q bo'lsa 1 yilligini beradi. 1 yilligini beradi. Albatta. 1 yilligi masalan mana. Borsa ham bo'ladi. Foizi qarang. Foizi xo'p 9 ming bo'layotgan bo'lsa 1 yilga bu yerda 2 ming, 2.5 ming, 3 ming dollar bilan yopib boradi. Bo'ldi. Qanchadan tushadi shunda? Kuniga. Kuniga mana 384 dollar kuniga bo'lsangiz 12 dollardan to'g'ri keladi. Kuniga 12 dollar. Kuniga 12 dollar. To'lolmagan kunlar uchun penya qancha bo'lsa? Qarang, to'lolmagan kuni uchun bir kunga primerni 35 ming so'm, 30 ming so'm trekkerga 30 ming, 35 ming so'm, 40 ming so'mdan shtraf to'lashi mumkin. Unda ham chistotasini kechiktirsa berilgan chistodan. Agar biroy to'lamay qolsa nima bo'ladi? Biroy to'lamay qolsa o'sha 30 ming, 35 ming so'mdan bir oyga 1 million so'm shtraf to'laydi. 1 million so'm shtraf. Ha, shunaqa. Xullas, mitdan kelib haligi. Yo, yo, yo. Bemalol Toshkent shahar, Toshkent viloyatiga olib ketishlari mumkin. O'zi bari Toshkent shahar, Toshkent viloyati oladi. U yaqin o'zi oylik to'lovi chaqa pul bo'yapti trekkerniki. Mana 7 million 700 ming so'm oy bilan valyutani tenglashtirganda 2 barobar arzon. Ana buni kattabonlarnikini ham ko'rsataylik aka. Kattabonlarnikini ham keling ko'rsataman men. Kattabonlarni mana mana mashinasi, mana. Gentra. Azon aka yangilanib ketdi, ko'rdingizmi salonni? Mana Gentramizni. Xo'p. Hozir aka inamarka ham olsak bo'laveradimi? Gentramiz. Aka, probegimiz qani? Pastda turibdi. Pastdami? Pastdan emas, tashqarida aka. Tashqaridan? Xo'p. Tak. Bes probegimizni. Yo'q, bu bes probeg emas. Mana bu. Bu mana bu, qarang, bes probeg emas bu. Bu 12 ming km urgani. Bes probegini hozir tushuntirib o'taman. 12 ming km urgan Gentramiz 23 yili buni ham. O'zi 24 ta chiqmagan. Yo'q, 24 ta. 24 meni Gentram desa, u aldagan bo'ladi. Chunki 24-23 deganda bu texpasport gapiradi. Ha. 2024 yilda ishlab chiqarilgan texpasportlik Gentra hech qayerda yo'q. Bu Gentramizda boshlang'ich 4920 dollar bilan oylik to'lov 307 dollardan ekan.
Orta qancha beradi? 4900 dollar beradi. Aha. 307 dollardan oyiga. Kunligichi. Kuniga 9 dollardan to'g'ri keladi. Kuniga 9 dollardan. Bosh to'lasa ko'proq. Like bosinglar, chiroyli kommentlar. 9 dollardan jetiradi do'stlar. Yo'q, yo'q, topsin. Mana topsin qani? Topinglar. Agar topsin, mendan podarkani olib ketsin xohlagan narsasini. Ey, inomarkam qilib berasizmi? Nima bo'y narsa qilib beraman? Kia deysizmi, Hyundai deysizmi? Xo'p, BYD deysizmi? Inomarka BMW, Mercedes deydimi? Liboyni qilib beraman, valyutniga. G'ildiragi bo'lsa bo'ldi. G'ildiragi bo'lsa bo'ldi. Liboyni qilib beraman, valyutniga. Valyutniga. Martlar bo'lsa agar, mana mushikcha gap, chiqarsin valyutnisini. Kimda bor? Chiqarsin, hech kimda yo'q. To'qlar yetadimi degan joy. Chiqarsin. Endi 12 ta bo'layotga. Hop. Samovoyimizga. Samovoyimizga. 3350 dollar beradi. Boshlang'ich 3350 dollar samovoyga. Agar bozordan boshlang'ich to'lov past topsak-chi, boshqa yoqdan. Bo'ladi, qilib beramiz. Xo'p, 10-10.5 dollar shunaqadan to'g'ri keladi. 10.5 dollar to'g'ri keladi. Shunday. Bizga 4000 dollar berasizlar, kiyib ketirasizlar bonzani. Bunda 2000 dollar arzonroq. Samovoyda boshlang'ich 4000 dollar bilan oylik to'lovini ayta olmaymiz. Oylik to'lovni kontraktda olasiz. Ha. Ha, shunday. Ayta olmaymiz. Qo'yib ketyapsizlar-da? Yo, oylik to'lovini prosta arzonda sumovoydiki, silishki arzon. Shuncha aytishga duximiz yetmaydi. Uni aytsa qo'rqib ketadi. Bostirib kelib yuborishmasin deysizlar-da. Naqdga. 18 ming dollar beradi, shtirib sanab. Shtirib beraman desa 17 ming beradi. Yo'q, atmosferni. 17.5 ming. Naqdga, shtirga 17.5 ming dollar boshiga beradi, O'zbekiston bo'ylab o'qitiradi. Ha, 8 ming dollar oylik to'lov. Hamma rasmiy ichida. Hamma ichida. 8 ming dollar talashyapti. 4 yilga aytyapmiz. 7 ming. Inflyatsiya borda, aka, inflyatsiya. Mana shu kamiz inflyatsiya qilib beryapti. Hech bilmam, dollar tushib ketyapti inflyatsiya. Dirs-dirs. Ko'cha bolalariniki. Ha. Kontraktga o'qiganlar maza qilmas, kayf qilsin. Kontrakt o'qiyotgan student ukalarimizga, jigarlarimizga boshlang'ich to'lovini yig'ib kelib, ishlab yiqqan ukalarimizga bitta studentman aka. Studentdasini puliga beraman. Studentdasini puliga beraman. Qanday? Boshlang'ich 3250 dollar bilan maxspakni, boshiga 3250 dollar beradi, oyiga 140 dollardan olib ketaveradi. Rolton puliga demoqchi. Rolton puliga. Rolton bilan buxankani puliga olib ketaversinlar. Bunda bosh to'lovi qancha? Bu bosh to'lov 3250 dollar, oyiga 143 dollardan. Endi hisoblang. 143 dollaringiz kuniga nechta bilan to'g'ri kelyapti? 5 dollardan bo'lsa ko'payib ketar ekan. 4.5 dollardan to'g'ri kelar ekan kuniga. Ya'ni yo'lga 5 so'mdan-da. Pepsi yomasagan. Qarachi borki yo'l kerak ekan-da. Uydan anaqa o'qish joyiga boradi, qaytib kelsa 50 ming ketsa, shu 50 ming taksiga berilgan pulni olar ekan. Bitta narsa aytaman-da. Bosh to'lovga yo'q puli odamlar ham bo'lishi mumkin-da. Kontraktga qatgan odamda 3000 qancha bo'lishi kerak? 3250 dollar yo'q ham bo'lishi. Ha, lekin sumovoyimizda boshlang'ich to'lov o'rtam. Aytman. Oy to'lov pishaga. Qani-qani? Qancha? Aytaman. Qancha? Stil bollarga. Ey, mardlik qiling aka. 1000 dollar bilan. 1200 dollar beradi. 1300 boshiga. 1300 puli. 200 dollar. 1300 sumovoyga. 1300 dollar beradi. O'g'im bilan chiqadim. 800 ming to'lab beradi. O'zbekiston bo'yicha ketaradi. 1200 dollar dollarda. O'yinga. Aka, sumovoy yuqori ona sizda eshitdim. 1300 dollardan 5300 dollardan beradi o'qitiradi. 4 yilga. 4 yilga. Oylik to'lovchi. Mana 3800 ming so'mdan. Kuniga 110 ming. 300 dollardan to'g'ri kelyapti. Endi hurmatli negativchilar. Bunaqa faqat o'zingizga aka. Boshini yeganmi deysiz? Yo'q, klassika top toza. 86 ming kilometr yurgan, mana. 2020 top toza. Toppa to'g'ri. Mana mokrik, toza, mana. Klassika mana yozilgan. Klassikasi toza. Benzin, mokri, 86 ming yurgan, yil 2020 mexanika. Mana turibdi. Buni ham bozordan boshqa arzon top bermaysizmi? Yo'q, bunaqa narxlar-e. Biz o'zimiz raspradaja beryapman mashinalarni. Suti. 1300 dan kelib ketiradi. Hammasi ichida, nomer ham ichida, aforma sug'urta hamma zapret papir hamma hamma narsa ichida bizniki ham hamma ichida zaftirga obet ujuni ham gasnitsalar ham hamma beranda bir kun beradi to'ppa to'g'ri qaysi narsa ku bu yo liboyni narx og'irgan joyi lekin do'stlar mana endi qarang mana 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 buni mashinani ko'ring ha bu sotilgan mana kobiltchani ko'ring kobiltchani mana
Viloyatdagi akukalarimiz yaxshi ko'radigan Kobiltchamizni ko'ring. Boshlang'ich valyutniga Toshkent shahar Toshkent viloyatiga boshlang'ich $3,990 bilan oyiga $234. Bu nimani puliga endi aka? Bumi? Bu kasha pulida, bu kasha. Probeglik ham bor. Ha, chunki probeglik so'rayotganlar ham chiqyapti-da. Shunda arzon bo'ladimi? Masalan, 17-16-yil, 2005-yil mashinalar bo'lib qoladi. Sotaman deb o'rniga trading biz sotib olaveramiz bir mashinani. Ha, trading qismatlari. Ha, to'rtta baloni bo'lsa bo'ldi, olaveraman. Mashinasini olib qolasiz-da, yangisini ham beraman. Farqi yo'q. Ason Ali eshakroq bo'lsa bo'ldi ekan. Ha. Nomeri bo'lsa bo'laveradi. Shundaqa. Xullas, aka kraskasini ko'rsatib olsak. Top-toza kraskasiga javob. Kraskasini aytib sotamiz. Agar kraskasi bo'lsa, kraskasi bor deyiladi, kraskasi bo'lmasa, kraskasi yo'q deyiladi. Mana masalan, mana bu mashinni mana. Xo'p, o'ng taraf orqa krillo pitnosi bor ekan. Mana, o'ng taraf orqa krilloda pitno bor ekan. Hammasi yozilgan. Yozilgan hammasida. Mana shu yerdan kraskasi borini bor deymiz. Mana shu bu taraf, yo'q taraf. Bu tarafchi. O'ng taraf mana, mana shu yerda kraska bor. Asl bozorda anchadan beri yuribsiz. Topingchi bu, bormi yo'qmi? Lekin ideal mashinalar. Любойni ko'ravering. Sastenasi. Sastenasi to'rt yumshoq balonlar qo'yilgan. Bizlarga u navorat tavoratini aytmaymiz ana. Sastenasi ko'ravering. O'rtamaga tan narxini nisbat berasiz buni. Buni naqdgami? Naqdgami? Ha? Naqdga 11400 deb ketasiz. Yilning 22. 22. Avtomat 22. Hammasi. Poli kamerasi bor. So'mi o'yda ishlaysizlar. $2,500 pulib odamlar keladilarda. Aha. O'zbekiston xohlagan joyga kelib ketasiz. Aka $100 obunachi. $2,500 beradi ko'tarilar. $100 so'rasam-chi? Toshkent shahar Toshkent viloyatiga $100 umuman. Toshkent shahar Toshkent viloyatiga boshlang'ich $3,990 oyiga $230. Qaysi birlaringni olaylik? Biz shoshib qolyapmiz. So'moy bo'lsa, men Rustamjon qilib beradi. Valitini men qilib beraman. Valitini bir tishib o'tmayman valitini. Shunday. Ana olmasa. Endi bundayda somovoyimizda zo'r tarafi bor. Boshida pulim kam degan akalarimizga maza. Xo'p. Lekin oylik to'lovi chaqib oladi. A, valyutnini boshlang'ich to'lovda pulim bor, lekin chaqa pul bilan yopaman deganlarga boshiga sal qiynalasiz valyutniga, lekin 5 yil kayf qilib yurasiz-da, $230 to'lab. 5 yil qiynalmaysiz. A, somovoyda boshiga kam pul berasiz-da, 5 yil keyin momoyingizdan boboyingizni ko'rib yuraverasiz. Shunisi bor. Bag'i ham bor. Bu hurmatli yurtdoshlar, bir gap, borini boratish kerak. Xalq, vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz qiynalib turibdi. Hozir krizis ketib turibdi. Hamma joyda savdo past. Lekin raspradaja qilib berib turibmiz hammaga. Mashinalarni, somovoyni ham, valyutnini ham, ikkalasini ham o'ziga yarasha plusi bor, minusi bor. Hamma narsani o'ziga yarasha plus minusi bor. Shu uchun imkoniyati yetganlar valyutni olsin. Imkoniyati yetmaganlar tez to'lab yuboraman deydiganlar somovoy olaversin. Ha, bitta gap. Bular aytishi mumkin-da. Muncha ketar ekan. Bizda aloqamiz yo'q. Bu bankni o'zini. Bankni o'zini ushlayapti. Biz qo'yayotgan bizni tanidan akalar yaribdi aytib qo'yadi. 200 so'm, 300 so'm. A, bor 400 so'm qo'yishimiz mumkin. Boshqa temalar bor-ku, boshqa temalar. Hammasi bankniki. Hozir yana bitta farq sezyapman bozordan. Ya'ni bemalol xohlaganingizni tekshirib olasan deyapsiz. Bemalol deb ustasini olib kelsin. Xohlasa. Xohlasa. Xohlasa ustoga chaqirib turib tekshirib beraman. Kraskadan tashqari kraska bo'lsa $500 pul qaytarib beradi. Kraska chiqsa aytgan joyimdan tashqari men 5 probek dedim yoki kraska chiqdi yoki mana yurgan mashina kraskasini aytdim, yana kraska chiqdimi $500 olib ketaversin. Yoki 10 kundagi bir oydan keyin. Yo'q, birdan joyiga. Joyiga olib keladi, ko'radi, usta chaqirtib tekshirtirib beramiz. Xohlasa o'zini ustasini olib kelsin. Hozir ulgitib bera olasizlarmi? Nechta mashinalar ham bor o'zi? Ko'lib ketgan mashina. Mashina deb. Usta, kobultlari bor. Haligi Azxon faqat kobult ko'rsatgansan, jetrani ko'rsatsang demaymi? Labo bor, Damas bor. O'tgan aka? Ha. Intiqomlar mashinasini aytdingiz-ku? Bor, bor, hammasi bor. Hammasi bor. Legendarni deb gapiring, legendarni. Lekin mana ko'chadagi mashinalarni aytamiz. Qanaqa yurish bo'ldi bu? Bitta ko'rsating-chi qani. O'tdagi qaray, Damaslarning ismiga chiqasiz berasiz-ku. Xo'p, Damaslarimiz qani grafigi? Pastam, pasta. Pastami? Xo'p, tip. Xo'p, jentrlar qani grafigi yo'q-ku bularda?
Keling ko'rib oling mana. Mana bular 5 pro beklar bular. Okay. Mana bu jentramizda mana mana bu lukligi esi bor, mexanika bor. Mana lukligini aytaman, fulini. Hop, mana fulimiz boshiga ful qora jentra 2023 5 pro bek paketdi. Yangi maslani boshlang'ich $5,290 bilan. Boshiga $5,290, oyiga $313 5000. Kunligichi? Kuniga $9. Kuniga $9. Katta bolalar mashinasi ham $10 ekan da. $10, ravna $10 ekan kuniga. Ha. Naqd pulgachi, naqd pulga. Naqd pulga qanchaga beramiz? Naqd pulga 15500, 15600 beramiz. Kuniga ko'tarilib ketyapti. Kuniga aytib ketman. Jentra to'pi hammasi ko'tarilyapti. Nimaga bilmayman, savdo yo'q aslan. Nega ko'tarilib ketyapti? Avto salonlarda ham ko'p inflyatsiya bo'lyapti-da. Nega aytdi ham odamlarda pul yo'q. Nimaga jentra ko'tarilyapti? Hozir to'qisi aytishim mumkin jentra 15000-ku, 15500-ku deyishim mumkin. Olib kelsa shu 15000-dan. Ha, aytgancha 15500-dan o'zim olib qolaman aka bo'lsa. 15500-ni olyapsiz. Ha, 15500-dan olib qolaman, 15500-dan sotaman. Foyda qilmaysiz? Yo'q, o'zini puliga beraman, naqdga. Naqdga foyda yo'q, bir tin pul foyda qilmayman. Xohlasalar yurtdoshlarimiz o'sha 15200 ana tiqilyapti deydiganlar, 15500-dan menga olib kelaveringlar. 15200 dan olsinlar da 300 so'm foyda qo'yib menga sotinglar. Shitirsana beraman mana pul. Hammasi o'zimiz. O'zimiz keyin o'zimizga turibdi hammasini. A boshqa joylarga borasiz-ku, sarson berasiz. Gapiring, gapingiz bormi? 15500 dan olaman, 15500 dan sotaman. Siz nimadan foyda qilasiz? Men yo'qolgan shiqirdashiga qiziqaman. Xalqimiz maza qilsin. Maza qilsin. Naqd bo'lgan odamlarga maza qilsin, o'sha beraman. Shunday. Foyda qiladigan joyda olsinlar, foyda qilinadi va avtokreditga sotsam, avtokreditga sotsam foyda qilaman. Lekin naqdga sotsam foyda qilmayman. O'zini puliga beraman. Avtokreditga sotsangiz bank foyda qiladi-yu, siz foyda qilmaysiz. Avtokreditga sotsam, masalan 15000 sotayotgan mashinamni, mana uni 15000 naqdga beraman debmanmi? Avtokreditga 300 so'm, 400 so'm foyda qo'yib sotaman. 15800, 15900 ga sotaman. Tushundingizmi? Ha, shunday. Mana 300 so'm, 400 so'm foyda qilamiz. Halol. Boshqa tema bizga emas. Akalar, yana aytib qo'yibman. Hamma gapiradi, muncha tiqyapsiz, tiqishmiz, tiqmaymiz. Bank bosh to'lovga pulingiz yetsa, oling. Agar imkoniyatingiz yetmasa, umuman kredit olmang. Umuman olmasinlar kredit. Kredit yaxshi narsa emas. Aqli yetmasa, umuman demoqchisiz. Kredit umuman yaxshi narsa emas. Sharoiti bor, olaman degan odamlar kreditga mashina olsin. Ochiqchasiga aytayapman. Direktorlar aytishyapti. Agarda siz avtokredit eshitib yetsa oling, yetmasa umuman olmanglar. Hech qayerdan olmanglar. Chunki oddiy xalq qiynaladi. Men nima uchun valyuta deb urinyapman? Valyutani to'lovi arzon. Oddiy bir moychikda bor-borki, moykada ishlatgan bola oyiga hozir 4 million 5 million oylik oladi-da. Mana bu 300-313 dollarni borki bemalol to'laladi. Lekin mana bu 6.5 million 6 millionni to'lash qiyin. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, Toshkentchaqa Toshkent viloyatidan bo'lsa, akalar faqat primerdan valyutani olinglar. Boshiga qancha bo'ldi? Oyiga qanchadan bo'ldi? Boshiga $5,290, oyiga $313. Bizga O'zbekiston bo'yicha aylanib olasizlar. Toshkent shahar, Toshkent viloyati. So'mavoy. 1350 dollar berasizlar. Xohlagan viloyatga olib ketasizlar. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyat. Hammasi ichida. Qanchada? Hammasi ichida. Oyiga qancha tushadi? Oyiga ko'rsatinglar, so'rab olsinlar. Aytishim uchun siz tushib oldingiz-da, biz tushib qoladi. Damas, keling. Damas deyurishadi. Damas pastda turtiladi. Damas deyurishadi, aka. Damas, mana. Xullas, keling. Mana Damas. Damaslar bor, mana. Zaklada olingan onasiga. Asqo. Mana bunisi ham mana sotilgan. Qara, bular o'tirgan bular hammasi. Pastda turib qolgan. Pastda pastda tushamiz. Damas kerak. Ketdi. Yuringlar. Yurgani ham bor, yurmagani ham bor. Topitamizdan bor. Yo'q, men eshitmay qoldim. Yo'q, bu sekretli gap. Ha, sekretli gap bu. Ye, aka nima taklif? Assalomu alaykum. Hech kim pul yetgan narsa. Shu puli yarasha Matiz olsin. Shu puli bo'lay. Agar puli yetmasa umuman olmas. Umuman olmas. Risk yo'q, nima qilasan? Xush kelibsiz. Ya, aka mashhur aka-yu. Assalomu alaykum. Emel aka, Miguel aka. Gitaralar uchib trendga chiqqan aka. Shunday, shunday. Mana bugun 600 sotdi. Qayerga boramiz?
Seni parvar ko'ram. Sizlar bilan yeb ichar edingmi? Yana olib chopdi berdilarmi? Nimaga? Mikrofonni olib. Ketdik. Ha, bo'ldi. Chamiz. Hech qanday yugur-yugur bo'lmaydi. Yo'q. Hammasida GAI nomerlarini sota taqib. Bank, notarius, GAI hammasi shu yerda. Hammasini shu yerdan. O'tirsalar bo'ldi. Faqat choy ichib, kofe ichib o'tirsalar bo'ldi. Kofemiz aytib qo'yay, Azxon. Kofemizni aytib qo'y. Kofemiz $500 turadi. Yes. Lekin yurtdoshlarimizga tekinga beramiz. Ha. Xullas, attis hojatxonasidan tortib qornigacha. Hamma narsa. Yo'lga chiqib ketishga benzinigacha. Benzinigacha. Ha. Gazoda ichsa gazodasigacha. Lyuboy narsa. Ayde, bana men aytgan sumoylarimizga hammasiga 20 ta kofe oligan bor qadar. Qas suv kofe deydigan bo'lsalar, kola, pola, lyuboy narsa shu yerda. VIP 20 ta benzin poligan beraver shunchami? Beraver. Farqi yo'qmi? Ber. Yoppa. Mazza qilsin odamlar. Yurtdoshlarimiz kayf qilsin. Har doim ham shokolad asal yemaysan. Qiberish kerak. Qani oldidan kelib ayting, qo'shatdan aka. Har doim ham shokolad bilan asal yeyavermaysiz. Gohida berib ham turish kerak. Berishni bilgangina ola oladi. Berish kerak. Avval bering, keyin olasiz. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Ha, oldin olib, keyin berib bo'lmaydi. Oldin berasiz, keyin Xudoning o'zi beradi sizga. Foyda qilmasam ham mayli demoqchisiz. Menga farqi yo'q hozir. Shukecha kunduz foyda qilishni qizig'i yo'q menga. Osinlar, kayf qilsinlar. Yana yordam qiling deydiganlar bo'lsa, kelaversinlar, yana yordam qiling. Qara, Nexus uchimiz bor, Spark'imiz bor, Cobalt'imiz bor. $1000 pulim bor, 1200, 1.5 ming dollar pulim bor deydiganlarga ham mashin qilib beraman. Bor. Qilib beraman. Faqat to'lashdan qiynalmasalar, meni so'kmasalar qilib beraman. So'kadigan bo'lsalar mashina olmasinlar. Ha, Gentra'miz 2000 22 ekan bu 2020. 2020-imizni qarang-da endi. 2020. Valyutni Toshkent shahar Toshkent viloyatiga boshiga $3960 bilan oyiga $240. Gap bormi? 3 million so'mdan. 3 million so'mdan to'g'ri kelyapti. Ochiga 3 yilga 5 yilga 3 million so'mdan. Hamma xarajat ichida $3960 boshiga. 11500. To'ppa to'g'ri. 2020-yil. 11500? 11.5 million. Yana tushib berasizmi biz obunachilarga? Kelaversin. $250. $2250 beradilar. Ha? Hamma bilyapti. Yo'q, ketaveradi. Ana $500 beraman desa, digonlargachi. $500 aytganlar, u sarf kiyim mashina bo'ladi, uni olish. Bu araba mashinalar. Men maslahat bermayman. Men mashina bo'lmaydi-da. Yangiroq mashinalar olishini maslahat beraman. Chunki Azxon payt o'tasa bo'lib ketadi. Ha. Kreditga olyapsizmi? Iloji bo'lsa yangi mashina oling. Chunki ertaga kreditingiz to'lovi bor. Mashina tuzatasizmi, kreditga pul to'laysizmi? O'ktamaki internet tarmoqlarida endi bo'sh hafta kreditda ko'p. Sizni gapingizni o'g'li olganlar ham ko'payib ketdi-da. Menda arzon chiqsa, martikinga beraman deyapti. Bu nima bu? Azxon. Raqobat qilishga kiradimi bu? Endi bitta gap aytaymi? Hammani o'zini omadini bersin. Biroq gapirmayman. Uncha-muncha odamda aqli yetmaydi biz bilan bellashishga. Sizni gapingiz yo'lda oldi-da, to'g'rimi? Bozordan arzoniga ham beraman, o'sha men deb 15 mingga beraman, siz sport o'ynasa kerak bo'lsa 14 mingga ham beraman. Lyuboy mashinani. Chunki bu mashinalar hammasi o'zimizniki bizda. Biz pul sanab, kistamizdagi pulimizga sotib olganmiz. Biz birovlarning mashinasini birovlarga mana sizga olib beraman deb aldab odamlarni pulini olib qo'yib turib, yo'q mashinaga zakrat olib qo'yib kuydirmaymiz odamlarni. Bitta narsa bo'lishi mumkin, naqdga olayotgan odam kutib turishi mumkin hozir. Naqdga olayotgan odamga, chunki shu ko'chada nech pulga olsam, o'sha pulga sotaman. Ya'ni cho'ntagingizda pulni tikib, xohlasa tushursa, yana ham tushirib, tushirib ketaverasiz. To'ppa to'g'ri. Endi mashin meniki, mana bu mashin meniki. 15 mingga olganman deng. Misol, 15 mingga olganman, xohlasam 13 mingga beraman. Menga $2000 ham beraman. Kerak bo'lsa. Sport o'ynaydigan chiqsin faqat. Aqli yetsa. Yetsin. Yetsin olsin. Mana buni bitta qoralik, buni toza. Mana bu mana mashinamiz bor, sichqon svet. Sichqon. Stannoy. Stannoy. Yangimi bu? Bu 23 mi? 21 ekan. Yangi chiqqan svet emas. Qalamiz svet bu. To'rtta yumshoq bo'lmoq bor. Hozirni qarang. Buni valyutniga boshiga $3940 bilan chiqar ekan, oyiga $256. Oyiga $256. 5 yilga bu yana. $256, tushunyapsan? Azxon 3 million 100 ming so'mga ham bormayapti. 3 million 100 ming. Demak,
birinchiligini tan narxi qiziq. Mashinaning tan narxi necha ko'rasiz? Mashinaning tan narxini men bilmayman, necha ming tan narxi. Naqdni 11 ming yetkazib beraman. Top toza. Avtomatmi bu? Avtomat. Nechta mashiningiz borligini ham bilmas ekansiz aka. Nima men qayerdan bilaman? Moyga borgan aspon aytaman. Chunki men mashinalarni tushunaman bu bilan. Aytgan kelyapti. 2000 dollar puli bor odam bormi bironja? Qancha? 2000 dollar puli bor odam bormi? 2000 dollar bilan. 2000 dollar. Oylik to'lov qanaqa bu? Oy to'lovni kostdan so'rab olaveradilar. Yo'q. 2000 dollar beradilar, 2000 dollar. 1900 dollar ham kerak qilaman. O'zbekiston bo'yicha qilaman. Bulut nimadan chida? Seriyozmi? 20 ta bizning poylik ham chida. Bunaqa faqat premierda bo'ladi. Nima bo'ldi? Bo'ldi. Mani obunachilarimga boya-boya gap aka, 20 ta kelsa javob dedingiz. Yo'q, bo'ldi. Ana. Kraskasi yo'q, urilgan, sirilgan, o'rtasi bo'lingan mashina emas. Radnoy mashinalar. Eshik ochiladi, deyman. To'ppa-to'g'ri. Mana mana buni o'ng taraf oldi kirillosida kraska bor ekan. Shu yerda. Mana shu oldi kirillosida. Udar yemagan, ichiga o'tmagan, lekin shu yerda kraskasi bor. Metan gazlari bilan. Metan gazi bor, 66 ming yurgan, yili 2020-yilda ishlab chiqarilgan avtomat pul. Hozir hammasi ko'rdimki, servisingiz ham bor ekan-a. Buni hamma yog'ini tekshirasizlar shekilli. Albatta, har bittasini tekshirib qo'l qo'yib beradi kassapraflar. Uchta kassaprafimiz bor. GM zavodda ishlagan uchta kassaprafimiz bor. Ha, значит, ustasini olib kelsa ham uyalmaydi, 100% deb. Nima uchun bitta kraskaga 500 dollar qo'shib beraman deb jindimasman-ku. Aha. Bilaman-da men buni kraskasini bilganim uchun aytib turibman. Yozib qo'yibsiz. Yozilgan turibdi bizda hammasi kraskasi bo'lmoqda. Bitta raqam qo'yib qo'yaman, yozilgandan tashqariga bo'lsa chiqsa, ustalar 500 dollar, 500 dollar ustalar to'laydi, biz to'lamaymiz. Ustalarga har bittasi 7 million, 8 million, 10 million ichib beramiz. Ha. Ya'ni agarda gapiga javob qilganlar ishlarganda sizlarda, albatta. Yozib qo'yibdi, o'zlari yozdiradi. O'zlari yozadi, qo'l qo'yib beradi. Qo'l qo'yib beradi bizga, kassalarimizga o'zi qo'l qo'yib beradi. O'shani kraskasi bor deb yozadi ular. Mana keling. Mana amerikanka fara nima deyapti mana amerikanka fara? O, tum qora. Mashinada rangi qarang. Mana keling. Rasa sizga yarashadi bu. Asqor rangini qarang, buni mushukka o'xshab qopti. Qarang. Aka, turaverib. Hozir yozishadi-da. Nima Premier Autocity-da faqat Gentra Cobalt bormi deyishadi-da. Damas ana turibdi, hozir olib boraman sizni. Ketamiz biz. Ya menga taklif ko'rganda Damas. Gentra, Gentra, hamma Gentra olyapti. Gentramiz qarang, 2022-yilda ishlab chiqarilgan full qora benzinda orqa kirillo parok eshik kichkina pitnosi bor ekan. Kichkina pitnosi bor, udar yo'q. Udari yo'q, 36 ming yurgan 22 yili. Dirsligi nasi bor? 4300 dollar validniga, Toshkent shahar Toshkent viloyatiga 4300 dollar, oyiga 290 dollardan beraveradi. Hozir buni pistoleti ham otmagan deysizmi? Shunaqa. Ha, pistoletlarigacha tekshirgansiz. Butun. Ye? Biz oldidan udar yegan, orqadan udar yegan mashina olmaymiz biz. O'rtasi bo'limi olmaymiz. Kichkina-kichkina zot pitnochasi bilan. Mana tradingga eski tuskilarni ham olaman debman-ku. Kraskasi bor, masalan, men oldidan yegan, orqadan yeganlarni ham olaman. O'zimga olib qolmayman. Boshqalarga sotib yuboraman. Ha, arzon olib, arzon sotib yuboraman. 2.5 ming ham sochiq hisoblab olsam, Matizda 2.5 ming, 2400 ming, 2300 ga bo'lsam berib yuboraman. Sizning foydangiz qatta qoladi unda. Ha, men tradingdan qilgandan keyin mashinamni sotaman, foyda qilamanmi? Ha, mashina oladi-ku mendan. Ha. Значит, hozir misol 9 ming yozsiz, berib yuboraverasiz. Foydasi kerak emas. Foydasimi 8 ming 800 ga ham berib yuboraman. Ha, unda qatta? Mashin purish chaqirib. Chunki deganda bundan foyda qilaman-ku. Mashina olib keldi o'zi bilan. Qobil. Qolaman deb turib 1000 dollar, 2000 dollar tiqmaymiz ana. Yo'q, yo'q. Shu 400 so'm, 500 so'm foyda qolyaptimi? 300 so'm, 400 so'm, 500 so'm. Shundan masalan mashina olib keldi. Qobil 2017 yoki 16. Oldidan yegan. Mashinasini narxlaymiz. Bozorda uka 7000 qildi yoki 6000 qildi desa, men aytaman, mana 6000 emas, 6200 aka deymanda. 6200 ga mashinasini pulini sana beramanda. Xohlasa shu 6200 ga sanagan pulimni mashinani 6000 ga birovga sotib yuboraman. Ama men bundan foyda qilaman 500 so'm, 200 so'm, 700 so'm. Sizni bo'lsa ham olsa maylidi mos. Xuddi shunaqa, shunaqa. Mazza qilsin qisqasi odam. Kelgan odam qadim ketmasin. To'ppa-to'g'ri. Mazza qilsin. So'mga 2600 dollar beradi. Qaysi mashinaga? Mana 22 Gentra'ga. Men gapiraman. Ey, oylik to'lovini ayting jon aka. Aytishini. Shuna bo'lsin-da. Ayt, shuni ayt. Ayting endi. Aytaman. Ana bo'lmasa. Kuniga aytaman mana. Kuniga 210 ming siz shunda. Kuniga 210 ming. 210 ming. Necha yilga? Hozir kuniga 4 yilga, men 5 yilga demayapman. Kuniga 210 ming sizdan. Aforma nomer texnikasi bilan 1 yilda 365 kun bo'lsa, 4 yilda o'sha 365 ni 4 ga ko'paytirasizlar. Keyin o'sha hozir onlayndaman, taksidan kira qilaman.
pul topsa bo'lar ekan-da. 2600 dollar. Ha, 210 mingdan kirasiz. 600 dollar beradi bo'ldi. Uyingizni qidirib yurasiz. Shunday. Ustam aka bitta o'zi tekin mashinada. Bitta gap aytaymi? Ha. Harakat qilaman degan odamga 10 million topiladi. E, men qarang. Degan odamga o'zim ko'rdim. Cobalt'da 1.5 milliondan olib turib, to'lolmay turganlar ham bor. Bir narsa aytaman. Bizlarda bor-ku, noliydigan odamlar ko'p negativchilar. Noshukur. Noshukur. Sizga bitta savol beraman. Hayotingiz yaxshimi? Allohga shukr, yaxshi. Ishlayapsizmi? Ishlayapman. Biroqgina ish pul topasiz. Mujikcha gap. Mujikcha aytdingchi. Ochig'ini ayting, xalq qarab turibdi. Bir 5000 atrofida yo 4000 atrofida. Nahotki sizlar 500 dollar topolmaysizlar, obunachilar. 500 dollar hozirgacha kunduz topish oson. O'zingizga bog'liq. Faqat bitta tomoni bor-da. Ayrim odamlar borki, qo'yib o'tsa bizda aybimiz yo'q-da. Yana bitta tomoni bor, men o'zimni tajribamdan o'tkazganman. Ya'ni oldin to'g'risi odamlar qanaqa pul topar ekan dedim. Hozir 1 yildan keyin topish daromadni o'rgandim. Ya'ni ishlagan odam, mehnat qilgan odam, harakat qilgan odam erishadi. Bir narsa aytaman-da. Mana bu aqlni Alloh taolo mo'jiza qilib berib qo'yibdi odamzodga faqat-da. Mana uni ishlatish kerak. Agar mehnat bilan boy bo'lganda eshak millioner bo'lardi. Mehnat bilan odam boy bo'lmaydi hech qachon. Mana uni ishlatib boy bo'ladi. Odamzodga eng oliy ne'mat Alloh aql bergan. Aqlni ishlatish kerak-da, mehnatni qilish kerak. Mehnatni qilish kerak aql bilan. O'shanda boy bo'lasiz. Agar mehnat qilaversangiz, har oyga 3 million so'mlik ishga yursangiz ham 3 million so'm oyga yuraverasiz. Necha yil umringiz o'tib ketadi? Oho, o'tib ketadi. Siz o'zingizni 3 million so'm, 4 million so'm oylikka ravo ko'rmang, akalar, ukalar, opalar, singillar. Sizlar har bir odam juda ham aqlli. Har bir odamzodni Alloh taolo qudratli, kuchli qilib yaratgan. Nima uchun? Har bir odamda o'zini ichki tomonlama nimadandir kuchliligi bor. Faqat ayrimlar, faqat mana bu uyga o'tir, mana misol, negativchilar ko'rsangizchi, og'zing ko'pirtirib 5 million, 10 million duvorirasan-da. Mehnat qilsin, ishlasin, mana boshqani ishlatsin. Nima yetmaydi? Bir oyga bor-ku 100 million topadigan odamlar bor. Noliydi ko'pchilik bizda. Bizda bor-ku, qarang, dinimizda aytilgan noshukurlik qilish kerak emas. Allohga shukr keltirish kerak. To'rt muchamiz sog'mi? Ana shuni o'zi bizga boylik. Maqsadni yana ham balandlatib ketaverish kerak. Marrani keng olish kerak. Prezidentimiz aytgan. Marrani keng olish kerak, ishni qilish kerak. Mehnatni qilish kerak, kallani ishlatish kerak. Oddiy bolalar borki, vodiyda ko'raman, sovun ishlab chiqarib pul topyaptilar. Parashok ishlab chiqib pul topyaptilar. Kallani ishlatsa vodiy usta xalq. Vodiyliklar borki, shunaqangi mehnatkash, prosta borku, ayrimlarni ko'raman-da, ishlamasdan turib negativ yozib o'tirganini ko'rib, jahlim chiqib ketadi. 3 million, 4 million og'zing ko'pirtirib aytsan, 5 million sen o'zing ko'rganmisan, topganmisan dedi. Biz ham boshiga bizlar ishlagan paytimiz 15-16 yosh bola bo'lgan paytimizda. Biz kimsiz tekinga ishlaganmiz. Ish o'rganish uchun. Tekinga ishlaganmiz. Hozir birovga tekinga ishlading, hayotda ishlamaydi. Bizda maqsad bo'lgan, bizda maqsad bo'lgan. Biz tekinga ishlaganmiz. Aytsa shuni akasiga men 2-3 oylab otasiga, akasiga to'liq ishlaganman. 2-3 oy juda ham xor bo'lib ishlaganman. Tekinga. Hozir ham misol uchun men o'zim ham gapni realniy aytadigan bo'lsam, bir xilga kontentlarim bor, tekinga ham olaman. Nimaga? Odamlar mazza qilsin. Ana rahmat. Rahmat sizga. Bir gap aytaman. Bizni kuzatib turganlar yaxshi bo'ladi. Bizdan kelib ishlab, o'rganib chiqib ketganlar hozir soqqa qilib yotibdi. Umrida 2 million, 3 million pulni ko'rmagan bolalar hozir oyiga 1000, 1.5 ming, 2 ming dollargacha pul topyapti. Bizga shogird tushib ishlab, boshqa joyda ishlab yurgan bolalar. To'g'rimi, Joybek? To'g'ri aytibmanmi? Noshukur deganingiz bitta narsa. Masalan, biz anchadan 2 yil bo'lyapti, chatakamizning salonimizda 5 millionga berayotgan oylikchilarimiz ishlamayman deb ketayotganlar ko'p. 5 millionga ishlamaydi odamlar. Mana noshukurchilik. Ishonasizmi? 5 million oylik beraman deb qichayadi. 4 million, 5 million beraman desangiz qichayadi. Lekin o'zi borib 3 million so'm topmaydi. Yana misol uchun oylik to'lov 3 million, 4 million desangiz, "Oho, bu pulni qayerdan topadi?" dedi. Negativ yozib o'tirmasdan mehnat qilish kerak. Harakat qilib kallani ishlatish kerak. Mana misol uchun men o'zim olgandim. O'tgan yili, to'g'risini aytsam, Nexus 3. Men ahlim yetmagandi. 10 oyda, 5 oyda, 5 oy, adashmasam 5 oy. 5 oyda bekitib yuboraman. 100 million pulni. Lekin oyiga 20 million ham to'ladim, 30 million ham to'ladim. Yo'q, faqat Alloh beradi. Chetasi ham xulamadim lekin. Endi bir gap aytaymi? Alloh beradi. Menga qarang. Dengizni qaridagi kichkina bir toshbaqani nasibasini unutmagan Alloh siz bilan meni nasibamni unutadimi?
To'g'risida akalar harakat qilish kerak. Bo'ldi. Gentra qissasi bu yoq 2000. Gentrani kitobini yopdik. Kelaveringlar. Qaysi treker? Bu trekerda ayta olmaysan-da. Ayta olmayman, men aytaman-ku, boshqalar shopilib qoladi. Ey, bu dokumentda muammosi yo'qmi? Yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Ya 01 partiya bilan beraverasizlarmi? Ha, bu ikkilamchi-ku bizda. Hapsga bo'lish kerak. Ha. Ayt. Xo'p, 20-chi ustaraga buni 2023. Probegi? Probegi 23 ming yurgan, top toza. Mana shu trekimiz bor-ku. Ha, cho'ta hayron bo'lyapsiz aka, nimani o'ylab qoldingiz? Yo'q, yo'q, o'zim. Yana ham arzon qilib berishni o'ylab qoldingizmi? Boshiga aytsang-chi, sen aytgin mayli. Men bitta ko'ray, aytaman. Bir kun raqobat ketyapti o'sha yerda. Nima bu, noto'g'ri bo'lgan. Men o'zim bilaman narsani. Sizchasi? Buni men dollar raqobat. 3400 dollardan qilaraman, nima deyapti? 3400 dollar trekka 2023 top toza. 3400 dollar. Ha, siz aytingchi acha, aka 5800 dollar bilan qilib beraman. 5800 dollar. Oylik to'lovini siz aytingda. Oylik to'lov. Aytingda. Siz aytingda. 360 dollar bilan. Siz gapiring endi. Kunligini ayting, hajabmi? 8600 ming. Akani tellatib o'rayapsiz aka. Yo'q, endi shunda. Zato boshdan 3400 dollar. Shuna haqqi. Beraman yana. Bitta gap aytaman. Bitta gap aytaman. Yurtdoshlarimiz shu gapni eshitib olsin. O'ziga bibi chiqarib olsin. Shuni ham hisob kitobini bilmaydiganlar boshqa gapim yo'q. 5800 dollar berasiz, oyiga 360 dollardan berasiz 5 yilga. So'movoyda boshiga 3400 dollar berasiz. Oyiga 8670 mingdan berasiz. 5 yil. 4 yilga. 4 yil. Endi qarang, bitta gap aytaman. So'movoyimizda bankdan kredit qarzi pashti 20 ming dollar chiqar ekan. Yo'q, 19 ming dollar bankdan qarz chiqar ekan. Valyutnimizda 15 ming dollar bankdan qarz chiqar ekan. Tushunib olaversin, libbo aqli yetgan odam. 4000 dollar valyutniga bankdagi asosiy qarzini o'ziga 4000 dollar kam chiqadi. Misol uchun 15 millik mashinani olgan bo'lsak, mana realniroq hisoblasak-da, mana shu 15 ming desak, misol uchun siz umumiy summa bilan qanchaga chiqarib berasiz? Masalan, bosh to'lov uzilishi bilan 3000 ming 4000 bo'layotgan bo'lsa, shundan kamida 2000 2.5 ming dollar puli havo chiqib ketadi, summa yo'qsa. Tip-tip. Aha. U firma usnugasi bor, kasada xizmati bor. Sug'urtalari bor. Dollar tanlar narxi bilan ketadimi? Kelmasmi? Bankda narsasi. Bizda 300 400 pul. Sizchi? Qara, bitta narsa. Agar bizda mashina qimmat desalar, bozordan tanlab o'zlari savdolashib olsinlar, 300 so'm 400 so'm tikar, 300 so'm 400 so'm qo'yib, xohlagan pulni tikib beraman. 10 ming dollar, 15 ming dollarga 300 so'm ishlayman. Ha, bozordan bo'lsa. Bozordan bo'lsa. Qaysi bozordan? Lubboy mashinani topsin, xohlasa boshqa bankdan ham qildir. Qimmatlar boshlang. Sizlarni banklaring qimmatsa boshqa bankdan qildirib beraman. Xohlagan. Agar viloyatdan bo'lib qolsa-chi, misol uchun kela olmasa. Yo, unaqasiga biz bora olamiz, qolmaymiz. Toshkentga kelsalar, ha, mana mashinani ko'rdim, mana 10 ming ekan. Siz 10 ming tiking, aka, 3 so'mingizni oling desa, bo'ldi, 3 so'm. Xohlasa o'zi bankdan topsin, pulni men tikaman, 3 so'mni olaman, bo'ldi. Ha. Ochiq aytaman. Mana shu mashinaga 5800 boshiga berilgan bo'lsa, 3700 dollar puli bankka kirar ekan. Ha, bankka 3700 dollar bankka kiryapti. Menga qichasi 2100 dollar rasxodiga ketyapti. Konsultantlik xizmati, firma xarajati, bu yerda sug'urta pug'urta yo'q. Faqat firma xarajati bor, i gay xarajati bor. Bo'ldi. Tamom. Nomer tex pasporti o'zimda. Hammasi ichida. Hammasi ichida. Ha, hammasi ichida. Hamma narsa ichida. Endi qarang. Oxirida hammasiga yetib keldik-e. Damazi yaxshi ko'radigan akalarimizga mana Damazimizni bor-ku. Desprabegmi bu? Sevatda. Desprabegmi bu? Ha, desprabeg. Akalar 24. 24. E, maytmon ham bor. Ha? Biz maytmon chiqqan edik-ku. Maytmon ham bor. O'zlaring qo'yib edinglar. Maytmon ham bor debman. Seriyozmi? O'zlari ham shamayadilar. Amas to'g'ri. 24 damas. Hazillashma. Ana maytfoni ham bor ekan. Bizlar naqdgami? Naqdga biz faqat o'zimizning mashinamizni bermaymiz. 8100 atrof, 8050 atrofda chiqadi. Faqat kutib turadi, 1-2 soat kutib turadi. Ko'chada olib. Nechpul bo'lsa, bozorda nechpul bo'lsa? O'sha nechpul bo'lsa? Dehqondan olib beraman. Yo, bozordan emas, dehqondan, egadan olib beraman. Bozorda hayot o'zining puliga. Hozir bozorda 8300 bo'lsa,
Men na bozorda ko'chada misol uchun egadan 8000 yuzga olsam 8000 yuzga o'tkazib beraman. Dehqon, men misol uchun dehqon deyilyapti-yu. O'zi dehqon kim o'zi? Sizlarda ham dehqon bormi? Dehqon qanaqa bo'ladi? Dehqon mashinani pulini to'lab qo'yib 1 yil kutadigan odam dehqon bo'ladi. Ha. Mashinadagi bozorda sotayotgan mashina purishlarni 99% mashina purish 8100 dollarga egadan dehqondan oladi-da 8300 8400 ga bozorga olib chiqib sotadi. Biz o'sha 8100 ga olgan dehqondan olgan mashinamizni 8100 ga egaga beramiz sizlarga. Agar undan arzon topsangiz-chi? Undan arzon topsangiz yana 100 dollar kamiga beramiz. Naqdga foyda qo'yilmaydi. Naqdga foyda qo'yilmaydi. Damazimizni Toshkent shahar Toshkent viloyati bo'yicha 2024 bes probekti boshlang'ich 2740 dollar bilan oyiga 177 dollardan beraman. Kunlik to'lovni ichib tushadi. Kunlik to'lov 7 dollarmi? Siz g'alatilashyapsiz. Yo'q, 6 dollardan to'g'ri kelyapti kuniga. 6 dollar? Kuniga 6 dollardan. Mana nima uchun namozni kelaylik deydi. Faqat namoz turdim. Kunlik 6 dollar to'lov bilan. Mazza qilsin yurt to'g'ri. Hozir 120 ming, yo 120 ming. Meni yaxshi ko'radiganlar, Premierni yaxshi ko'radiganlar shu bitta like chiroyli kommentariya bo'lsin. Damas uchun bo'lsin. 6 dollardan kuniga. Kunlik 6 dollardan. Kuniga 6 dollardan. Oylik 177 dollar. Ana 8% deb eshitdim-da men o'zi. Mana qarang, mana qarang. Mana shuni aytaman. Damazimizga mana ko'rsating, mana foizini 3200 dollar qo'shib beryapti 5 yilga. 5000 ga 3200 dollar qo'shib beryapti. Nech puldan to'g'ri keladi? 3200 dollar 5 ga bo'ling. Bo'ling 5 ga. Ana kalkulyatorga tushunchi. 3200 dollar bo'lamiz 5 ga. 640 dollar. Yiliga 640 dollar. Endi oyiga qancha? Oyiga bo'ling. 50 dollar to'g'ri keladi. 50 dollar. Rasxodidan tashqari aytib qo'yibman. So'mimizga qisqasi, ko'p gapirmay 2100 dollar berasizlar, kelib ketarasizlar. 2100 dollar. 2100 dollar bilan o'zbekiston bo'yicha 4 yilga. 4 yilga bo'ladi. Hamma so'mga aytganimiz 4 yilga aytdim. Va. Oylik to'lovi 3 kun 500 ga. Rabochi labo. Labo bo'lmaydi, hamma narsa bor. U ham 2100 2200 dan chiqadi. Labo. Mana bu Spark mexanika 2020 yilda ishlab chiqarilgan oqimizni boshlang'ich 3200 dollar oyiga 140 dollardan olardilar. Kunlikchi. Kunligi 4 dollardan. To'g'ri. 4.5 dollardan. 4.5 dollardan. Hozir taxminan 4.5 ming dollar qana bo'ladi? 4.5 dollardan kuniga. 60 ming pul bo'ladi. He, arenda hisobida ekan-ku. Arendaga ham 250-300 dollar Suxoyga. Suxoyga nech pulda mana shuni ochildi oladi. Shunaqa siz 250 300 ga oladimi? A men 177 dollardan oyiga beraymanmi? Kunda 4.5 dollar. 4.5 dollardan. Yana nima qilib beray? Negativchilar gapirsin shunga ham. Shunga ham gap topganlar borki, xudodan topadi. To'g'risida endi kuniga 4.5 dollar topmagan odam borku, esting. 4.5 dollarni kuniga qimmat ko'rgan odam u odam emas u. U umuman ishlamaydigan u ishyoqmas yalqov dangasa u. Uyingizdan chiqib ishga borib kelishingizga 60 ming odamlar taksi puli beradi. Aravaga 100 ming puliga. Bir aravaga yuk ortsak Abu Sahidan material ortib aravaga. Shu ko'chaga chop chiqib bersak 50 ming deydi. Aravaga. Damas olib keladi bechara. 10 kilometrda 50 mingga araba 100 metrga bo'lasiz. Mehnat qilish kerak. Taksi qilib uxlab yurib topar ekan. Ko'p bo'ldi. O'ynib topadi. Prosta bor kim tegib aytaymi? Men ustozim aytgan. Mana yerda bo'lish kerak. Mana yerda xohlash kerak. Odamzod mana yerdan xohlasa, bu ish qo'ldan keladi. Odam faqat xohlash kerak. Yurakda bo'lish kerak. Bizda maqsad bo'lgan. Kuchukka o'xshab ishlaganmiz. Ishoning, it borki it 12 da, abetda 50 grad issiqda it salqinda soyada uxlab yotardi, pitini ko'tarib. Biz ikkalamiz kuchukda ishlardik biz. Ishoning, biz dam olmaganmiz biz. Obunachilar uyma uy yurib, material sotib, dam olmasdan qishloqlardan non so'rab, non yeb katta bo'lganmiz. Biz ham boyni bolasimiz. Lekin otamiz mehnat qil deb turib, qotgan non yeb bo'lsa ham daladan pomidor olib yeb kunimizni ko'rib shu darajagacha chiqqanmiz. Mehnat qilish kerak. Aka, nechta mashinangiz bor o'zi? Sir bo'lmasa. Yurganmiz, qara. Xorazmiy yurgan ular olgan odamlar biz biladi. Bizni madrat sotganimizni hamma biladi. Aka, bitta savol beraman-da. Noldan hozir kunda sir bo'lmasa nech pul umumiy summangiz bor? Qo'pol qilib aytganimizda. Umumiy summamizmi? Ha. Umumiy summamiz. Normal pulimiz bor. Maqtanish emas, normal pulimiz bor. Uni aytsak ko'z tegadi. Mana
Bu yerdagi mashinalardan ham aqlli odam xulosa chiqarsa bo'ladi-da. Hammasi o'zimizniki deyshatdi-ku. 5ta mashina bor, 100ta mashina bor. 100ta mashinasini siz ko'paytiring 15 ming dollardan o'rtacha. Chiqib ketadi. Xullas, akalar, gap bu yerda nimaga avtosalon direktorlarimiz uchun ekranga chiqib olib turib, jon kuydirib, mamlaka ter chiqarib gapirishyapti. Bularni mehnat qilsinlar. Qiyinchilik o'tgan. Misol uchun yurtdoshlarimiz boshqa avtokreditchilarga borib aldanib qolmasin. Misol uchun haqiqatdan ochib degan Toshkent shahar Toshkent viloyatiga valyutni olinglar degan sababi tekin chiqib turibdi. Olinglar, yopilib qolmasidan olinglar, rahmat deysizlar. Oling, mulklik bo'lib qolasiz. Ertaga shu mulkni sotib bir navostroykaga to'lab, ertaga uylik bo'lasiz. Ey, yana bir narsa qo'shimcha qilib o'tkazaman. Kredit boshda kelganda xalq bilmasdi, tushunmasdi. To'ppa-to'g'ri. Ey, yana bir narsa. Ya'ni boshlang'ich foizi yo'q edi. Bu ham xuddi hozir valyutni sekin-sekin ko'tarilib ketadi. Hamma narsa ko'tariladi. Mana aytayapman-ku, 9% 10% edi valyutni. 12% bo'ldi, 13% bo'ldi, 15% bo'ldi hozir. Yana ko'tariladi. Olib olish kerak. Yopilib ham qoladi. O'zi bitta bizda bor valyutni, hech kimda yo'q. Mana bitta narsa. Hozir 15 kun oldin jentra 14400 edi. Hozir 15.5 bo'ldi. Yana bir gap aytaymi? Nima deysiz? Toshkent shahardan Toshkent viloyati, Toshkent shahardan uy olaman ipotekaga deydiganlar ham bemalol call centerimizga telefon qilsin, bizni so'rasin. Uy ham olib beraman. Kerak bo'lsa uy ham olib beramiz. Valyutni boshqa. Valyutni, valyutnida uy tekinga olib beraman. Suv tekin qilib olib beraman. Chiqadi o'sha foiz o'shanda. Aytdim-ku 15%. Aka, menga kerakli odam ekan, siz naqa yuring. Toshkent propiskasi ichida. Xohlagan uychilar tirmoq qilib ko'ringlar. Xohlagan uychilar. Hech qayerda yo'q. Ular ham qilib berolmaydi valyutni. Hamma so'mavoy qilib beradi. Men valyutni qilaman. Aka, gapingiz bo'ldi. Misol uchun uy topdim deylik, 20 ming, 30 ming, 40 ming. O'zim savdo qildim. Aka, keling, menda uy bor. Ashini dangi ochishda gap aytaymi? 40 ming dollarga uy olyapsizmi? 40 ming dollarga 10 ming dollar, misol uchun 40 ming dollarga uy olayotgan bo'lsangiz, 2 ming dollar xizmat haqimni berasiz. Men 42 ming dollarga sizga valyutni qilib beraman. Mehnati ham ichida, yugur-yugur ham hammasi ichida. Berayotgan joylarimiz ham bor. Endi qarang, 42 ming misol uchun sizga o'tyaptimi? 40 minglik uy oylik to'lovini hisoblasangiz, 10 ming dollarga primerna yiliga 800 dollar qo'shib bersangiz, agar masalan boshlang'ichiga bir 15 ming dollarmi qo'lingizda pulingiz bo'lsa, 15 ming dollar bankka to'lasangiz, bankdan 27 ming dollar qarzingiz qoladimi? 27 ming dollarni yiliga 800 dollardan 1600 dollar, xo'p, 1600 dollar bo'lsa 2 ming dollar deng. Bir yilga 2 ming dollar uy uchun qo'shib berasiz. Endi hisoblang. 2 ming dollarni 12 oyga bo'lsangiz, nechta bizdan to'g'ri kelyapti? Kalkulyatorga 170-180 dollardan to'g'ri keladi-a? 200 dollardan to'g'ri kelsa ham. Toshkent shahrida kvartira necha pul? Sotik kvadrati falon. Bir kun bir xonali kvartiralar Toshkentda 400-500 dollar. Eng kami 400 dollar. Men aytayotganim, bankka qo'shib bersangiz 200 dollar uylik bo'lib qolasiz. Okay. Next uchimizni Toshkent shahar Toshkent viloyatiga boshlang'ich 3490 dollar bilan oyiga 200 dollardan. Oyiga 200 dollardan. Boshiga 3490 dollar bilan oyiga 200 dollardan. Mexanika. Avtomat ekan. Mers, andaqa rullari ham bor ekan, Chevrolet ruli, Chevrolet ruli, Chihol, Polik hamma narsa ichiga. Ana mikrofonlari ham hamma narsa. Biz mana bu anovlarni tablolari ham chiroyli qilingan ekan. Men bilmayman. Mana navoratini yechib qolmasa ekansizlar. Umuman tegimman, navorat menga vaqti kerak emas. Bir xillar maqtab sotadi. Men navoratimni hisobga olmayman. Biza olmaymiz. Metan gazi ham bor ekan. Men bilmayman, bir xillarga o'xshab tayyorlanib aytma, metan gazi ham bor. Och abi, och. Ular ham olsinlar. Mana metanni oz ko'ryapman. Shubkasi ham bor ekan. Mana 4 yilcha balon ham bor ekan. Biz olmaymiz. Oyiga 200 dollar. Odamlar borki, shuni ham yechib oladi hamma narsasini. Olsin, o'sha odam mazax qilmasin. Boshlang'ichmi? Yurtdoshlarimizga ham. Shoshib o'tiring 1 minutga. 1750 dollar bilan Nexus uch avtomat 2000 dollar. Nima deyapti? Kayf qilsinlar. Qaysi? Faqat onasi premierda bo'ladi. Mana bu kobil turib. Oylik to'lovini ayting. To'lovini chiqardi, ko'ringlar. Ana aytib yubordilar. Ey, kobiltimizni boshlang'ich 2.5 ming dollar bilan chiqar ekan sumovoyda mana bu. 2.5 ming. Hamma narsasi bor. Mana mana bu ko. Mana buni ko'ring, mana. Mana bu kobiltimiz. Xo'p, yo'q, bespravek emas.
Bu kobaltımızda yeli 2021 55 bin yürgen kraskası toz eken rangi ok benzinde. Başlangıç 4000 dolarla ayı 222 dolarla. Sonra ayı 222 dolarla. 222 dolarla ayı. Küllük 7 dolarla. Yenge? 7 dolarla. Küllük. Başka 4000. 100 bin yen borma yaptı mı? Küllük? Ha 7 dolar izi kısablayın. Kaç böyle? 85 bin dolar. 85 bin böyle. Sonra bu ayı 2-3 dolar ödemek istersin. Yap. Özbekistan bölge, 12'de bölge. Kızıkçı, Bodiyo bir dolar ver. Oldu, Bodiyo gidelim var mı? Az Bodiyo bir dolar, 2-3 dolar ödemek. 2-300 dolar ödemek. 2-3 dolar ödemek. Alıyorum ya. 12'si, 12'simiz bu satılgı. Niye? Bu satıldı. Satılma geldi şimdi. Satılma geldi, ne iş bundan çıkıyor yaptı 12'siler? 12'si kızıkçımız yolcu. Kim olamam dese şu 12'si kızıklı o bir anlısı. Hadzakas. Hadzakas ha. Çünkü 12 doğrusunu yaptım hiç kim olma yaptı. Açık geldi. Çünkü olmayımız. Bunu bura özü iltimas kılıp o gano için aldık, verdik. Lekin 12'si hiç kim olma. Hiç kim olma yaptı, açıkça geldi. Bu just ki atanaşına hala bir cevap vermedi. İyi türbine türü getirdim. Şunu da kal. Hadi işçilerin yamama yaptı da şunu da. Masakat vermeyeyim. Şuna kal mı? İşçiler yamama yaptı. Yok çünkü masakat vermem bu maşında. Ne masakattı? Bu meydigen maşın, bir tinge kımat maşın. Ya, bozay için. Ondan göre kabul talim. Kabul talim, küymiş. Kim, kapta. Kabul centre damas, bu. Tracker kabul centre. Damas. Kabul olin haki, kütarlar. Kütarlılmak, sağda yok. Bana kabul kütarlılık eti yaptı. Centre kütarlılık eti yaptı. 10 gün aldın gibi, 10 gün verdik. Min dolu farkı yaptı. O da bana kuligi pul çüştü. İlgizullu paydaydı, misal için pul koştu da orada. Hazır meyve çilek. Dekolle ucu tavarını satı yaptı. Centre bilen kabutumuz yok çıkma yaptı ki, kütarlılık eti yaptı. Bu tanesi yan bu. Bağyan bo. Akele kullas, geliş gerek. Min madde telefonu kuras, kafetörde kuras, televizörde kurasız. Bir madde kirine. Rektörlerine olduğu kirine, maslahatı kurine. Yan etten, kullas, sülüge gapırı bulan canlarını yan ortasıydı. Kirak iyi oldu sülü. Ozu rrrr. 100 madde gapırı genden bir madde kirli kurup etken yaşı. Arentör sevgili özgürüştü cevaplaşken primer hafta salonu gitkilesine. Alokı gitkilesine. Baba da ateş poligon bu seçi. Call center'ga qo'ng'iroq qilsinlar, lokatsiya tashib beraman. Ha, lokatsiya. Aka, bizda premier altı salon bitti. Mana shu salon. Boshqa joyda hech qanaqa filialimiz ham yo'q. Hech qanaqa mana shu premier sizlarni ko'rganlarimiz ham yo'q. Ha, ko'pchilik. Ha, viloyatda ham yo'q. Yo'q. Ko'pchilik boshqa joyga borib qolsa premierman, ha, men oshnasiman, men qarindoshiman, men unisiman deb chaqirib olyapti. Yo'q. Premier Auto City bitti faqat shu yerda. U ham Rustamni yoki meni ko'rsalaringiz xodimlarimiz bilan gaplashdik. Boshqa joyga borib, chalg'ib, anaqa o'tirmaysizlar. Bitta baraka. Premier Auto City. Bo'l. Premierga kelinglar. Yo'q. Faqat bitta mustaq zapravkamiz bor edi bir joyimiz. Ana. Aka, gap topib qo'shdimu? Chikosi bor, eski. Olib kelaversin. De qatrab yuradi. Arqa olib kelaversin. Chikochilarga telefon qilamiz. Chikochilar kelib olib ketaveradilar. Muammosi yo'q. 100 so'm. Chikoch tashab, 100 so'm 2 so'm qimmatiga o'tkazib beraman. Ha, o'zim cho'ntagimdan qo'chib beraman kerak. Keldikda rosa. 800 ta pulim bor, 900 ta pulim bor degan odamlar bor-ku. Bizda bo'lmasa, shu mashin bozorga boradilar, o'zlari topib qoladi. Shu uramiz grafikka, 300 ta pulimizni qo'yamiz, 200 ta pulimizni qo'yamiz, halollab bo'ladi aka-desa shu mashinani olib keladilar, xuddi kim beraveramiz. 900 dollar bilan 1000 dollar bilan ham qilib beraman. Xohlagan paytda bozordan borib tanlab olasiz. Hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilar, so'z oxirida shuni aytib o'tgan bo'lardim. Sizlardan bitta iltimos, imkonlaringiz yetsa, kreditga mashina olinglar. Imkoniyatlaringiz yetmasa, men kredit olishdan maslahat beraman. Hech kim sizlarni majburlamaydi. To'ppa-to'g'ri, majburlamaymiz. Biz faqat ma'lumot beramiz, imkoniyati yetganlar olsin. Lekin agar pul topib turgan, imkoniyati yetib turgan odam bo'lsa, oling degan sababi bu mulkda azon. Erta bir kun pulini uzib bo'lganingizdan keyin sotib bir uy olishingiz mumkin. To'g'ri emasmi? Bu tayyor mulkda. Qo'lingizda o'sha kelib turgan 4 million, 5 million pulingiz yo o'rtog'ingiz qarz so'raydi, yo birov qarz so'raydi. Har oyiga topgan pulingiz rasxatga ham ketib yotadi. Ya'ni huquqiy tarbiyamiz demoqchisiz. Undan ko'ra mulklik bo'lib qoladi, zato mashina bo'ladi. Oyog'im. Bitta narsa, jendi bitta narsa yaxshi. Mana shu jentri qara, mokir turibdi-ku, tangirob turibdi, mana. Bizlar nargisi. 2 oy haydadi. 15 ming, 15 ming birizga oladi. 2 oy haydab, 16 mingga e'lantira sotdi. 16 mingga. Jendi o'sha tarafi yaxshi. O'sha tarafi qizda. Minib-minib zarar qilmaysizmi? Minib-minib. Bari foyda sotasiz. Xullas, akalar, kredit olish majburiy emas.
Hech kim sizlarni so'kib bu yerga jo'natmaydi. O'zingiz ixtiyoringiz. Negativchilar, har xil gap yozmanglar, iltimos. Onadan so'kkan, haqorat qilganlarga eshitgansizlar. Vazirlar mahkamasining qarori bilan shtraf belgilandi. Men to'g'risini aytaman. O'sha negativchi yozgan, so'kinganlarni imini topamanda, topib to'g'ri 02 ga beraman. Chunki meni onam hech qachon birovga so'ktirib qo'ymayman. Hozirlar ham, negativchilar ham o'zlarini onasi bo'lsa, meni fikrimcha hech kimga so'ktirib qo'ymaganlar. Biz g'ururi bor inson bu ish qilmaydi aka. Onani svitoy onaga teginish kerak emas. Lotareydan yutilmaydi aka. To'ppa-to'g'ri. Shu uchun bir xil iplosslar bor-da, iplos. G'irt iplos o'zi. O'zi bir na davlatiga foydasi tegadi, na bir xalqiga foydasi tegadi, na oilasiga foydasi tegadi. Onangni palon qilay, onang palon bo'lsin. Nima keragi bor? O'zini hurmat qilgan, o'zini hurmatiga yetgan normal odam birovni hech qachon onasini so'kmaydi. Vaqti ham bo'lmaydi. Ha, har xil gap kerak emas. Bitta gap aytaman, mana shuncha video yoqmasa chiqib ketsin ko'rmasin. Oshna, video ko'raman, kliplar ko'raman, narsa qilib biror marta negativ yozmayman. Lekin like, maladesh olg'ar. Bo'ldi. Hammaga bor-ku, yaxshi niyat tilasin. Aka gazini bosing, omadingizni bersin desin. Biz yana arzon variant qilamiz. Yana ham odamlarga qulaylik qilib beramiz, to'g'rimi? Har xil negativ yozgandan ko'ra ikki og'iz shirin gap like bilan chiroyli so'z nima kimdan qop ketmadi bu dunyo? To'y-to'yday bo'lsin, qo'ydi-qo'yday bo'lsin. To'ppa-to'g'ri. Hammamizdan qop ketgan dunyo siz bilan mendan ham qop ketadi bu dunyo. Yana bir aytaman oxiriga. 3% foyda qoladi, 4% qolishi mumkin. Bankni foizi, bank tarasa chiqib ketadi banglar. U bizniki emas, sal tushiringlar. Xohlasalaring o'zlaring bank topinglar qilib beraveramiz. Mashinalarimizga 3% foyda qo'yib. Sal iltimos aqllashtiringlar. 3% 4% qoladi, bo'ldi. Boshqa temalar bizniki emas. Iltimos. To'g'ri. Hammani omadini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan keyingi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar. Omadlaringizni bersin. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Videoga like bosib, chiroyli kommentariya qoldiringizlar. Men ishonamanki, men aytgan negativchilar bu kanallarda hech qaysisi yo'q. Hammaga omad. Sog' bo'linglar.